Assalomu alaykum. O'zbek xalqi bolajon xalq. Bolani naqadar ardoqlashimizni go'dak dunyoga kelgan kundan boshlaboq namoyon eta boshlaymiz. Ko'pchilik bolaga ko'rsatiladigan asosiy e'tiborni chaqaloqni tug'ruqxonadan tantanali ravishda olib chiqishu bir necha yuzlab odamlarni yig'ib tadbir o'tkazishda deb tushunadi. Shu to'g'rimi? Yangi bo'shangan ayol va chillasi chiqmagan chaqaloq uchun nima muhim? Chaqaloq chillasi nima va bu davrda nimalarga e'tibor berish darkor? Bugun shu haqda gaplashamiz. Demak, kutib oling. Madaniyat va ma'rifat telekanalida Inson o'zing tok shousi. Avvalambor barchangiz xush kelibsiz. Farzandi ma'nan va jismonan yetuk bo'lishini istagan ota-ona chaqaloq dunyoga kelgan kundan boshlab nimaga e'tibor berish kerak va bu jarayonda nimalar muhim hisoblanadi? Dastlab shu haqida gaplashsak. Farzandning dunyoga kelishi onaning baxtining boshlanishi. Chunki farzand degan so'z o'zbekchaga tarjima qilsangiz, ayol baxti degan. Endi bu nafaqat onaning, balki otaning ham baxti. O'tgan kuni kuyov bo'lgan, kecha er edi, bugun ota degan lavozimga ega bo'ladi. Kelin esa ona degan martabaga ko'tariladi. Endi ota ona degan so'zni eshitish ham bir maroqli, o'zini ota ona deb his qilish ham baxt. Endi bu baxt, rohat, farog'at yaxshi, lekin yelkaga ota onalik mas'uliyati ham osiladi. Bu nima degani? Bu degani farzandning olayotgan har bir nafasi uchun javobgarlik. Bolaning xavfsizligi uchun, salomatligi uchun, to'qligi uchun javobgarlik har sekund ota-onaning zimmasida bo'ladi. Endi bu bolani faqat boqish deb tushunmaslik kerak-da. Afsuski bizda hozir shunday tushuncha ham bor. Bolamni boqsam, yedirsam, ichirsam bo'ldi, kasal bo'lmasa bo'ldi deydi. Xudo rizqi bo'lsa o'zini topib kunni ko'rib ketadi degan tavakkalchi ota-onalar ham bor. Lekin 21-chi asr bunaqa tavakkalchilik zamoni emas. Agar siz shunday deb o'ylayotgan ekansiz, demak, o'g'lingiz yo qizingiz ertaga Xudo saqlasin uyushmagan yoshlarni sonini ko'paytiradi. Shuning uchun avvalambor bola tug'ilgandan keyin er-xotin bir-biriga endi nima qilamiz deyishi ham kechikkan ish. Kechikkan savol bo'ladi. Demak, bolaning tug'ilishiga yosh ota-ona oldindan tayyorgarlik ko'rish kerak bo'ladi. Buning uchun tug'ilishidan oldin, tug'ilgan kundan boshlab bolaning rivojlanishi bilan tanish bo'lish kerak. Dunyoga kelgan o'rtadagi 3-chi jon bu nima? Bu kim? U qanday rivojlanadi? Degan savolga otaning ham onaning ham javoblari bo'lish kerak. Azon nima uchun aytiladi? Ism qo'yish tartiblari qanaqa bo'ladi? Masalan, tavakkaliga ism qo'yish kerakmi? Ba'zida hozir nima urfda bo'lsa, o'sha ismni qo'yadigan ota-onalar bor. Marhamat. Endi albatta, ota-ona farzand kutayotganda bir-biri bilan gaplashayotganlarda ismini kim qo'yamiz degan savol tug'iladi. Kimdir aytadiki, ismini otamga aytamiz deydilar. Ba'zi kelin-kuyovlar, er-xotinlar o'zlaricha ismlar topib, o'g'il bo'lsa bunday qo'yamiz, qiz bo'lsa bunday qo'yamiz deb tanlab qo'yishadi, keyin ota-onalariga taklif berishadi. O'rtoqlaridan SMS'lar yozib, yaxshi ismni menga ayt o'rtoq yoki dugona deb murojaat qilishadi, telefon qilishadi. Bu shirin lahzalar. Endi baribir odamga qo'yilayotgan ism, odamning ismi uning tug'ilgan kunidan vafot etgunicha unga yo'ldosh bo'ladi. Hatto u odam vafot etgandan keyin ham uning ismi yashab qoladi. Shunday ekan, ism bizning doimiy hamrohimiz ekan. Bu ismga ota-bobolarimiz juda katta e'tibor qaratishgan. Ism quloqqa yoqimli bo'lishi kerak, ma'noli bo'lishi kerak, mazmunli bo'lishi kerak. Va albatta bir yaxshi bir fazilatni anglatish kerak. Har bir ismni qo'yishdan oldin
shu ismning lug'aviy ma'nolarini qidirib tushunib qo'yishimiz kerak. Afsuski, hozirgi kunda ko'pincha haligi sun'iy nomlar yasalayapti, sun'iy nomlar qo'yilyapti. Bu so'zlarning ma'nosini chaqsangiz, ichi puchligi ma'lum bo'lyapti. Afsuski, bu albatta bola 5 yoshga kirguncha chiroyli ko'rinadi. 15 yoshgacha ham chiroyli ko'rinadi shu ism bilan chaqirish. Lekin 30 yoshga kirganda qanaqa bo'ladi bu ism bilan chaqirish? Keksalikda qanaqa bo'ladi? 70 yoshga kirganda shu ism bilan chaqirsak, bolam sal xijolat bo'lmasmikan ko'pchilikni oldida deb, faqat 7 yoshini emas, 70 yoshga kirganda bolam xijolat bo'lmasin degan ismlarni tanlashimiz kerak. Hozir ommaviy madaniyatni ta'sirida yangi ismlar ham sun'iy ismlar ham paydo bo'lyapti. Shularni iloji bo'lsa qo'ymaganimiz ma'qul. O'zimizga tushunarli, chiroyli, mazmunli ismlarni qo'ysak, ertaga farzandlarimiz xursand bo'lib yashashadi deb o'ylayman. Rahmat. Mana endi hozir tibbiyot xodimlariga murojaat qilmoqchi edim. Chaqaloq dunyoga keldi. Endi bunda ham o'ziga yarasha tibbiy majburiyatlar talab etiladi-da. Ham onaning sog'ligi, ham yangi tug'ilgan chaqaloqning sog'ligi ma'lum muddat nazoratda bo'lish kerak. Mana shu jarayonga bizning oilalarimiz qanchalik e'tiborli? Chilla davri, homiladorlik, tug'ruq davri nihoyatda muhim ahamiyatga ega ekanligini ham bola ham ona uchun bu narsani men bildim, ko'rdim. Qaysi chilla davrini bizda fiziologik tabiiy o'tishi uchun homiladorlik davridan homiladorlikgacha bo'lgan davrdan ayollarimizni tayyorlab borishimiz kerak bo'ladi. Bu tayyorgarlik nimadan iborat? Ham tibbiy, ham ma'naviy, ham moddiy yo'llari bor bu narsani. Qizlarimizni turmushga berishdan oldin keyinchalik homiladorlik qanaqa kechishini, unda bo'ladigan fiziologik holatlar, patologik holatlar qaysi qanaqa asoratlarga olib kelishini nafaqat oila a'zolari, balkim biz akusher-ginekologlar va neonatologlar tushuntirib o'tkazishimiz kerak bo'ladi. Endi chilla davri, erta chilla davri va kechki chilla davri bo'linadi. Erta chilla davri bu bolani tug'ilgan 1-2 soatlaridan boshlab 1-2 kunlari hisoblanadi. Kichik chilla davri esa bola tug'ilgandan keyin 20 kun davomida bo'ladigan davr, kichik chilla davri hisoblanadi. Bu 20 kun davomidagi davr eng asosiy ona va bola hayotidagi eng asosiy ertangi kelib chiqishi mumkin bo'lgan asoratlarni oldini oluvchi davr deb biz aytib o'tamiz. Bunda nimalar yuzaga keladi? Ayol organizmida. Ayol organizmi tug'ruqdan keyin 6-8 kun davomida o'ziga kelishi boshlaydi. Lekin bu narsani bilamiz, qadimda ham, hozirda ham tibbiyot tomonidan hisoblaganimizda ham ma'naviy tomondan hisoblaganimizda ham 40 kunlik chilla davri berilgan ayol kishiga o'ziga kelib olishi uchun. Chaqaloq bilan baravar uning oilasiga ham 40 kun beriladi. Birga o'ziga kelib olishi uchun 40 kun davr, 6-8 hafta ilmiy tilda aytiladi, 6-8 hafta. Lekin bu hisoblaydigan bo'lsak, bu o'sha 40 kunimizga bizni o'zbeklarning chilla davriga to'g'ri keladi bu narsa. Tug'ilgandan keyin tug'ruqxonada bo'ladigan davr 4 kun 6 kun fiziologik va patologik tug'ruq jarayonidan keyin hisoblanadi bu holat. Kesar kesish holatidan keyin yoki fiziologik tabiiy tug'ruq yo'llaridan keyingi holatda 8 kun davomida ayol kishi uyiga ruxsat beriladi. Tug'ruqxona paytida ayoldan talab qilinadigan qoidalar, holatlar. Ayol birinchidan shaxsiy va bola gigiyenasiga nihoyatda amal qilish kerak. O'zi va bolani ovqatlanish rejimiga nihoyatda chuqur qarash kerak. Chunki bola har bir 1.5-2 soatda ovqatlanib turishi va o'sha ovqatlanishi bolani yo'qotilgan ba'zida o'sha 3-chi kunigacha bola o'z vaznini yo'qotadi boshida. O'sha vaznini yig'ib olishi uchun ovqatlanishi nihoyatda rejim ovqatlanishi muhim ahamiyatga ega bo'ladi. Va bolani tashqi holatiga to'g'ri shifokorlar qarashadi, neonatologlar qarashadi, hamshiralar doim yonida bo'lishadi. Endi ayollarimizni uyga chiqarganimizdan keyin nimalar talab qilinadi bizdan? Bu holat ota-onalarimizga
qaynota qaynonalarimizga nihoyatda bog'liq bo'lgan holat hisoblanadi. Chunki yosh kelin hech qachon tug'ruqxonadan chiqqandan keyin men yotishim kerak ekan, dam olishim kerak ekan. O'shanda meni organizmim o'z holatiga tug'ruqdan kecha bo'lgan holatiga kela olar ekan degan narsani ayta olmaydi. Andisha degan narsa bor o'zbekda. O'shaning uchun biz harakat qilishimiz kerak. Qaynona qaynotalarimizga ham tushuntirishlarni olib borib, o'sha ayolni tuqqan, yangi bo'shangan ayolni o'ziga kelishiga sharoit yaratishlari uchun. Xo'p, nima qilmaslik kerak mana shu jarayonda? O'sha 40 kungacha ayol o'zini ehtiyot qilish kerak dedingiz-ku, nima qilmaslik kerak? Nima qilmasliklar kerak? 40 kungacha 6 kilogramdan og'ir yuk ko'tarilishi mumkin emas bo'l ayol kishiga. Sovuq muhitda ishlash yoki ertalab mana ko'cha supurish degan narsalar bor, podyezd yuvish degan narsalar bor. Bizning kelinlarimiz 10 kundan keyin bu harakatlarni boshlashadi. Lekin bu narsa ozgina noto'g'ri ish. Keyin bizda mehmondorchilik juda ham e'zozlanadigan, qadrlanadigan holat hisoblanadi, lekin har birta kirib kelgan inson ba'zi baribir ko'chadan kirib keladi. Chillaxona degan fikrlar bor bizda. Ko'chadan kirib kelgan har birta inson o'zi bilan albatta qanaqadir infeksiya deydi. Tibbiyot tilidan infeksiyani olib kiradi. Chilla davrida u terisi hali rivojlanib ulgurmagan bola, hali o'ziga kelib ulgurmagan ona uchun bu juda ham qattiq ta'sir qiladi. Asoratlarga olib kelishi mumkin. O'shaning uchun nima deydi? Shu narsani harakatini qilishimiz kerak, mehmondorchiliklar ozgina kamaytirilishi kerak. O'sha aytganimizdek, tovoqlar, mehmonlarni kutib olish holatlari ozgina kamaytirishimiz kerak, ayollarga ozgina dam berishimiz kerak va nihoyatda katta ahamiyat beradigan narsamiz bu ovqatlanish tartibi ayol kishini. Yangi tuqqan ayol, yangi bo'shangan ayol 6 mahal ovqatlanishi 4-6 mahal ovqatlanish kerak. Bu tibbiyotda isbotlangan holat, kam-kam, tez-tez. Chunki ayol kishi har 2 soatda bolani emizib turish kerak. Emizib turish uchun ayol organizmida o'sha tarkib, sut tarkibi o'ziga kelib olishi kerak. Xilol opa, mana chaqaloq dunyoga kelganda tug'ruqxonaning o'zida ma'lum bir kasalliklarga qarshi emlanadi, to'g'rimi? Bunda ota-onaning ruxsati so'raladimi, so'ralishi kerakmi yoki qarshilik ko'rsatadigan ota-onalarga qaramasdan emlash lozimmi? Har bir chaqaloq dunyoga kelgandan keyin uni emlash shart. Tug'ruqxonada ikkita emlash qilinishi kerak. Bu silga qarshi emlash va gepatit B ga qarshi emlash. Bu emlash nima sababdan qilinadi? Kelajakda shu kasallik bilan og'rimasligi uchun qilinadi. BCG, ya'ni silga qarshi emlash 3-5 kunlarda roddomdan chiqishdan oldin qilinadi hamma sog'lom bolalarga. Ularga bizlarda shunaqa gap bor, medotvod degan, ya'ni emlash mumkin bo'lmagan holatlar haqida gapirmoqchimisiz? Emlash mumkin bo'lmagan holatlar mavjud. Bu agar bolaning og'irligi 1 kilo 800dan kam bo'lsa, o'sha paytda ularga emlash mumkin emas, ruxsat berilmaydi. Gepatit B ham, BCG ham. Shunaqa holatlar bo'ladi. Bizlar chaqaloqlarga qon qo'yish to'g'ri keladi. Ularga ham BCG, ya'ni silga qarshi emlash mumkin emas. Gepatit B bo'lsa agar, agar onasida gepatit B bilan og'rigan bo'lsa, u 2 soatdan keyin 12 soatning ichida emlash shart. Agar boshqa holatlarda 24 soatgacha emlanadi gepatit B. Lekin shunaqa bizlar hozir juda ham ko'p uchrab turamiz. Chala tug'ilgan bolachalar, 800 gram, 900 gram bolachalarimiz bor. Ular 2 oy agar o'zi silga qarshi emlash 2 oy ichida qilinishi kerak. Agar 2 oy ichida o'sha chaqaloq 1 kilo 800 agar og'irligi bo'lmasa, ular demak emlanmaydi. Emlanmaydi. Agar masalan, u vaznini yig'ib olish uchun 3-4 oy vaqt talab etiladigan bo'lsa, o'shandan keyin qilinadimi? Agar shunaqa holatlarda biz bunaqa chaqaloqlarni 6 oydan keyin poliklinikada
mantu olgandan keyin bizlarga qaytib kelishadi, bizlar уже ularni emlaymiz hammalarini. Demak, istisno holatlarda stilga qarshi emlashlar 6 oydan keyin ham bo'lishi mumkin, to'g'rimi? Shoira opa, endi mana shu joyda bo'shangan ayolning ruhiyati haqida gaplashsak-da, chunki mana bizda tug'ruqxonaga jo'natilgan ayol ko'zi yorgandan keyin bola nomiga so'raladi, chaqaloq yaxshimi deb so'rab qo'yishadi. Lekin hammaning fikri xayoli qovurdoqda bo'ladi. Qovurdoq qanday o'tadi, nechta narsa keladi, qancha qarindosh urug' yig'iladi, nechi kishiga dasturxon yozish kerak, chaqaloqqa nimalar olindi. Mana shu holat onaning ham miyasiga singib ketgan. Uni nima deymiz, fikr xayoli endi u yoqqa bo'linadi. Mana shular haqida gaplashsak. Har bitta farzandini dunyoga keltirish bu o'lim bilan olish bilan barobar deydi. Aynan ona uchun muhimi nima? Farzandini to'rt muchasini sog'lom bo'lib tug'ilishi. U aynan farzand tug'ilish jarayonida qovurdoq haqida ham o'ylashga vaqti bo'lmaydi. O'sha farzandini to'rt muchasini sog'lom tug'ilishini o'zi bu onaning eng katta yutug'i. O'sha aqliy sog'lom, jismoniy, ruhiy sog'lom, tanasining sog'lom tug'ilishini o'zi bitta katta muvaffaqiyati onani. Lekin mana shu narsani shoir opa 2-chi, 3-chi, 10-chi darajali bo'lib turishi kerak. Lekin farzandi nogiron bo'lib tug'ilgan onalar bu narsani sog'lom farzand tuqqanlarga nisbatan yaxshiroq tushunishar ekan. Bilasizmi, nima uchun aynan mana shuni aytayapman sizga? Kuni kecha shunaqa yangi bir misol bilan qo'ng'iroq qilishdi. Egizak farzandlar dunyoga kelgan, 7 oylik adashmasam tug'ilgan, bittasini ko'zida nuqsoni bilan tug'ilgan, bittasini oyog'i kaltaroq tug'ilgan. Endi qaynana ham, qaynata ham bir tomonga o'tib olishgan, san nogiron farzand dunyoga keltirding. Ona o'sha farzandini to o'sha 1 yosh bugungacha ona qarab bergan. Qizni onasi qarab berganda bu bizda bo'layotgan bir illatmi? Bu og'riq, men buni nima uchun aytayapman? Bu xalq ichida ko'p yurasiz-ku, o'shani ichidan kelayotgan axborotlarda. Juda ham achchig'im chiqdi bu narsaga. Chunki qiz ikkita bolani o'zi katta qilyapti. Qanaqa qiyinchilik bilan, qanaqangi ruhiy tushkunlik bilan kuchi qolmagan onani. Buni ko'ngliga na qovurdoq, na bayram, na boshqa narsa sig'adi. Qizini ko'zini operatsiya qildirish kerak, qiz ikkinchi egizagini oyog'ini operatsiya qildirish kerak. Ko'ryapsizmi, qanaqa muammo? Ikkinchidan o'sha bizni o'sha ma'naviyatimizdagi bo'shliq hali ham o'sha kim o'zarga o'ynayotganligimiz mana shundaqangi bir illatlarni keltirib chiqaryapti. Ijtimoiy tarmoqlarda juda ko'p ko'ryapmiz. Aynan o'sha tog'orasini tayyorlab berib, tog'orasini targ'ibot qilayotgan targ'ibotchi oshpazlarimiz bor. Avvalambor shular ham to'xtatsa bo'lardi. Nega? Tug'ilgan chaqaloq bilan uyga kelgan onaga birinchi navbatda xotirjamlik kerak. Chaqaloqqa nima kerak? Chaqaloqqa mehr, g'amxo'rlik, onasi bilan iliq munosabat kerak. Chunki birinchi oylarda ona bilan munosabatga kirishadi. U birinchi kimni taniydi? Onasini taniydi, otasini ham, buvisini ham tanimaydi bola. Onasi bilan muloqotga kirish uchun bolaga nima berish kerak? Kelin bilan, o'sha ona bilan chaqaloqqa imkoniyat berish kerak. Aynan e'tibor beradigan bo'lsangiz, bu ham bitta illatlarimizdan bittasi, aytmasak bo'lmaydigan, shu 20 kunlik chaqaloqni ham qo'liga tutqizib, bor onangnikiga deb haydab chiqarayotgan oilalarni ko'ryapmiz bugun. 40 kunlik chaqaloqi bilan haydab yuborgan. Aynan o'sha tug'ilgan chaqaloq bilan shug'ullanayotgan onani ruhiy holatini o'zi charchoq bo'ladi. U o'ziga kelib olish kerak, sog'lig'ini tiklash kerak. U qancha kuch sarflagan shu farzandini dunyoga keltirish uchun. Mana kesar va sechenya operatsiyalardan keyin kesish operatsiyalardan keyin ayolni mana aytamanki, qanchalar majruh bo'ldimikin shu ayol deb o'ylayman-da, chunki 10 yil o'tadi, 20 yil o'tadi, baribir o'shani asoratlarini aytib, men o'sha kesish bilan tuqqanman, 3 ta farzandimni ham deganda bilamanki, juda ham katta sog'lig'ini ketkizgan. Uni ko'ngliga na bir o'sha qovurdoqlar sig'magan. Endi masalaning ikkinchi tomoni. Qovurdoq bilan kelayotgan odamlar salgina bo'lsa ham o'ylashi kerak. Bu qovurdoq kelib to'rtta qo'shniga bitta so'yilgan qo'yni tarqatish uchun emas, shu kelin tezroq yeb, tezroq oyoqqa turib olishi uchun, kuchga kirishi uchun
qilinayotgan bir ehson dasturxoni aslida. Bizda aslida nima bo'lyapti? O'sha so'yilgan, o'sha aqiqada so'yilgan qo'yni bir bo'lagi ham ehtimol kelinni ichiga tushmayotgan bo'lishi ham mumkin. Video filmda ham ko'rgan edik. Adashmasam juda ham bir chiroyli ishlangan. Hamma mehmonlarni kelib ketgandan keyin bitta dona bir go'sht bilan bir kartoshka ham yeyolmaydi-da o'sha kelin. Ko'ryapsizmi? Bu achinarli holatku. Ertaga bu bolani nimjon, kasalman bo'lishini ta'minlab bermaydimi? Bugun bolalarni ko'ryapmiz. Aksariyat bolachalarimiz nimjon. Nega? O'sha onasi o'sha 40 kunlik chilla davrida, deylik o'sha tug'ilish jarayonidan to o'sha 6 oylikgacha bo'lgan davrida e'tibor qilmagan. Onalarni o'zi nimjon. Chaqaloq uchun o'tkaziladigan o'sha tadbirlarni keyinroqqa sursa bo'ladimi yoki yo'qmi? Nima deb o'ylaysizlar? Endi bilamiz, biz mana aqiqa 7, 14, 21 kunda bo'lish kerak, to'g'rimi domla? Endi aqiqa tadbirining ssenariysi qanday bo'lish kerak? Soch olish marosimi, uning dasturxoni qanday bo'lish kerak, necha kishini chaqirish kerak degan masalalar haqida gapirganda avvalan bor shu qulaylik, oila uchun qulaylik nuqtai nazardan kelib chiqish kerak. Birovlarning ko'ngilini olish emas, aqida orqali birovlarning ko'ngilini olishni maqsad qilib qo'yish kerak emas-da. Shu bizga o'zbekchilik tomonidan, musulmonchilik tomonidan shu narsa buyurilganmi? Shuni chiroyli qilib, ozodan qilib ado etish kerak. Buning uchun albatta ortiqcha narsa bo'lsa aqiqaning savobi ham kamayadi deb o'ylayman. Isrofgarchilik bilan qilingan aqiqaning savobi kamayadi. Nima uchun 40 kungacha bu ishni mukammal bo'lishini, qilgan duolarimizni ijobat bo'lishini xohlar ekanmizmi? O'shani isrof bo'lmasligini ham oldindan o'ylashimiz kerak. Undan tashqari uning qulog'iga azon aytish, ism qo'yish hammasi birgalikda ketma-ket bo'ladi-ku. Ayniqsa bularni hammasi o'sha chilla davrida bo'lar ekan, men o'ylaymanki, biz hozir mana shu chilla davrini bugundan boshlab bir yosh ona bilan go'dakning atrofini bir daxlsiz bir maydon deb chiziq bilan belgilab qo'yishimiz kerak. Ma'naviy chiziq tortishimiz kerak. Toki ona bilan chilla davridagi bola bilan chilla davridagi onaning oldiga kirish mumkin emas. Mana shu chiziqdan o'tish mumkin emas. Agarda siz ko'chadan kirib, to'g'ri kirib kelgan bo'lsangiz, kasal bo'lgan bo'lsangiz, ichgan bo'lsangiz yoki birov bilan urushgan bo'lsangiz va hokazo qilib mana shu chiziqdan o'tishni ma'naviy pok ma'naviy maydon deb e'lon qilishimiz kerak. Muhammadjon aka, nima uchun mana shu 40 kun ichida chaqaloq boshqalarga ko'rsatilmasligi kerak? Nima, buni qandaydir bir irimi bormi? Sababi nima bu yerda? Endi albatta buning irim tomonlari ham bor. Ikkinchi tomondan uning eng avvalo menimcha uning halovati, sog'lig'ini ham ruhiy, ham jismoniy salomatligini himoyasiga qaratilgan deb o'ylayman. Bu davrda televizorning har qanday baland qo'yilishi, har qanday baqiriq chaqiriqlar, yeyish ichishdagi keskinliklar onaning ham bolaning ham jismoniy ham ma'naviy salomatligiga zarar yetkazadi deb o'ylayman. Shuning uchun men boyagi taklifimni yana bir marta e'lon qilgim keladiki, ona bilan bolaning chilla davrida atrofini ma'naviy toza hudud qilib chegara qilib berishimiz kerak. Bu chegaradan bunga noma'qul gaplar, so'zlar, qadamlar o'tmasligi kerak. Undan tashqari yana bir taklifim borki, har qanday ommaviy tadbir nimalarni ham bu zonaga ta'sir bo'lmasligi kerak. Ana shunda biz aqiqani ism qo'yish marosimini hozir aytganingizdek kim o'zarga aylantirishdan to'xtarmiz. Biz maqsadni vositaga aylantirib yuboryapmiz-da. Nabira bizga maqsad shuni sog' salomat ko'rish kamolati. Lekin shu nabira bahona o'zimizni ko'rsatib olishga harakat qilamiz-da, boyagi lagan tog'oralarimiz bilan, taqinchoqlarimiz bilan. Bu ota-ona degan buyuk nom uchun yarashmaydigan,
qaloqlik deb o'ylayman. O'zbek xalqi o'sha bilan birga to'y yoki dabdaba so'zi sinonimga aylanib ketyapti borgan sari. O'sha tug'ilishidan boshlab, o'sha tug'ruxonadan olib chiqishidan boshlab qo'sha-qo'sha mashinalar, uni bolaga shovqini qanchalik ta'siri bor? O'zi niyatimiz tug'ruxonadan olib chiqishmi yo boya ta'kidlab o'tgandek o'zimizni reklama qilish, o'zimizni targ'ib qilishmi, ko'z-ko'z qilishmi? Shu masalalar, bu jarayon o'sha tug'ruxonadan chiqishda ham davom etyapti. O'sha qo'sha-qo'sha mashinalar va uyga kelgandan keyin ham o'sha siz aytib o'tayotgan bo'lsa o'sha tog'oralar, aqiqalar, afsuski biz borgan sari o'sha mazmunni esdan chiqargan holda shaklga ko'proq e'tibor beryapmiz. O'sha shakl, o'sha aytib o'tganlardek domla o'sha soch kesish yoki aqiqa kichkina oddiy bir tadbirchi o'zi, lekin biz uni ham o'sha shakliga urg'u berib, o'zimizni targ'ib qilish vositasi sifatida shaklga ko'proq e'tibor berib, mazmunimiz afsuski bir chekkada qolib ketyapti. Bu chilla, bu ota-onalarimizga ushlab turgan narsa bo'lgan bu narsa. Shu kelin 7 oylik bo'lgandan chilla boshlanadi, hali tug'masdan oldin. Chunki 7 oylik bola tayyor endi. U o'sha hali to'y hashamlarga, yig'inlarga bordirishmas edi, san chillalisan deb. Kechqurunla chiqarilmas edi. Endi tug'ilgandan keyin bu chaqalo tug'ilgandan keyin kelgandan keyin yana chilla boshlanadi. Bu chillada misol uchun bitta uyga qo'yib eski onalarimizni hech kimga ko'rsatishmagan, bolani ham onani ham vaqti kelsa ota eshigidan kirib kelganida otani ham namozshomdan keyin kirgazishga qiyin bo'lardi. Siz endi o'tgan asrni gapini gapiryapsiz, to'g'rimi? 21 asrda holat qanday? Endi hozircha mana bilasizmi nima bo'lyapti? Hozir ay endi eskichaga bo'lmagan narsa, bu chilla bo'lmagan, yoshlarimiz shunga ko'nikib qoldi. Bu shirk keltirish bunaqa narsa bo'lmagan, bu narsa bo'lgan. Chunki boshlarimizdan o'tib kelyapti-da. Chillaga ishonmay qo'ydik demoqchi, sizga to'g'rimi? Bu chunki bularga ishonmay qo'yishdi. Mana to'y hashamga boring, bir oylik chaqalog'ini mashinada o'sha oladi. Onaga qaramasa bola qanaqa mehr oladi? Ko'chadan oladim mehrni. Mana bunda o'sha olishadi. Jahli chiqadi, u bir oylik bola. So'rayman, necha oylik? Bir oylik. Keling sizga shu kelish shu to'yga. Bolangiz katta bo'lsin, keyin keling. Xafa bo'lsangiz bo'ling mandan deyman. Nega shu onalar shu gapni gapira olmaydi shu? Yoki qizi onalari aytish kerak. Bolam chiqmagin. Vaqtirik keladi to'y hashamga borishi. Hozir to'y hashamga boring, achinasiz. Kanney, sunney shunaqa bo'yaptiki, qo'lda bola. Opin, mana shu shifoxonada o'zim ham qancha yil ishladim. Shu opin odeliniyasiga kirsam, anaqa beshik to'ydan kelgan bolalar. To'yga uyga borgan, o'sha to'ydan keyin kelgan bolalar. 90% bor. Chunki yig'in bo'lgan, hamma kirib kelgan oldiga chillalarimiz bor, o'lu chilla deydi, tirik chilla deydi. Ilgari ahamiyat berilgan. Hozirgi asrimizda bu narsaga ko'p ahamiyat berilmayapti. Hozir mana shu men yuqorida aytgan o'sha mashina sarpolayu, kiyim kechagi, o'yinchoqlarni kim o'ylab topyapti? Kim shunaqa majburiyat qo'yapti? Buni hozir kim o'zimiz o'ylab topyapmiz buni? Qaynanalar qilyapti, qaynanalar sendan o'zaman, undan o'zaman, ana shunaqa qilibdi, men ham qiling, o'ylashmayapti ertaga bolani nima bo'lishini. Yana borib shifoxonaga borib qo'yishyapti. Ana borib davolanib kelgin deyapti. Davolangan bola hadib sizga sog'lom bo'lavermaydi-ku. Bizib aytishadiki, ko'rsatmagan. Ota, ona bilan bolani 40 kungacha ko'rsatilmagan. Hech kim ko'rmagan. U aqiqa qilamiz ham 21 kunda. O'shanda ham ona bolani oddiy kirgazishmagan. Hozir bemalol eshikdan kirib kelayotgani hamma bilan ko'rishib keladi. Kasal bor o'tdi, har xil inson bor. Aynan chilla paytida chaqaloq qanday parvarishlanish kerak? Sho'r suvga cho'miltirishadi. Masalan, mana shular o'zi menimcha buni zarar bo'lmasa kerak, yoki tibbiyot buni inkor etadimi? Bu narsani tibbiyot inkor etmaydi. Bu narsa qilib kelingan, qadimdan qilib kelingan, o'zimizda ham qilinadi hozir ham. Biz o'zimiz ham qilamiz tibbiyot xodimlari bo'lsa ham. Isbotlangan yozilgan joylari yo'q. Yozilgan joylari nima yoziladi? Moychechak suvi bilan yuviladi deyiladi. Bu endi tibbiyot bergan tavsiyalar. Bu antiseptik hisoblanadi. Antiseptik o'sha terini tozalash olib boriladigan muolajalar qilinadi. Har 3-4 kunda cho'miltirib olish, moychechak suviga, o'sha aytganingizdek sho'r suvga cho'miltirib olish bu bor narsalar. Fitotuzlar bilan cho'miltirishi, cho'miltirish bu bor narsalar. Aynan o'sha bularimizni
baribir uslublari bir boshqacha uslub bo'lganda bironda bir bola kasal bo'lmagan. Ular nima qilgan? Tandirni kesagi bo'ladi, pishgan kesak, uni maydalab lattaga tugib, bola terlab ketmasligi uchun o'sha chillasi paytida rosa tuproqqa belashadi. Qarang, bu misol o'zimiz ham shunaqa katta bo'lganmiz, o'zi ikkita bolani ham xuddi shunaqa qilib o'sha qaynonam rahmatli qilib bergan tuproq xaltasi bo'lardi, shuni sepib-sepib katta qilganmiz, mana hozir bo'yi yetdi valla. Albatta bu qadriyat, buni qaysidir oila qilmaydigan bo'lsa, bu chillasida suv ko'rmagan yoki chillasida chiroq ko'rmagan yoki chillasi buni chillasi chiqarilmagan degan bir nima deydi urf iboralarimiz bor-da. Aynan qiz bolani chillasini sal vahliroq chiqaradi. O'tirib qolmasin degan maqsadda. O'g'il bolani chillasini sal o'tkizibroq chiqaradi. Esi kirsin degan maqsadda. Toshmira toshadagi chaqaloqqa u somon somon loyini ham qidirib borib somonli devordan ko'chirib turib, uni olib kelib dokaga solib to'r qavat dokadan keyin bonkaga soladi uni. Keyin loyqalangandan keyin tindirib, bolani cho'mitirgandan keyin ustidan qo'yadi. Bolada allergiya bo'lmaydi o'shanda. Tanasi sog'lom bo'ladi, suv sovuqiga chidamli bo'ladi bola. O'shaning uchun ham ko'proq mana shunaqa narsani qilib, pasha chivillar ham chaqmaydi u bolani. Terisi mustahkam bo'ladi. Biz hammamiz ham shu farzandlarimiz shunaqa katta qilganmiz. Rahmat. Mana endi hozir yana bir asosiy mavzuga to'xtalib o'tmoqchi edim. Biz keyingi paytlarda nihoyatda ko'p eshityapmizki, onaning suti kamligi bois sun'iy sutlar bilan, sun'iy ovqatlar bilan oziqlantirishga majbur bo'lyapti degan fikrlarni eshityapmiz. Bu nazarimda onaning ruhiy holati bilan bog'liq bo'lsa kerak, to'g'rimi? Chunki hech bir ona o'zining ko'krak suti turganda qo'shimcha ovqatlar bilan bolasini oziqlantirishni xohlamaydi. O'zi farzand tug'ilgandan keyin onada birinchi kunlari sut kam bo'ladi. Bu fiziologik holat hisoblanadi. Shunga qaramasdan farzandni onani ko'kragiga shunda tug'ilgandan keyin birdaniga berish shart. Nimaga deganda, onani organizmidagi bo'lgan o'sha gormon, sut chiqaradigan gormon o'sha ishlashni boshlashi kerak, shu sut chiqarishini. Endi o'zi normal fiziologik holatda 3-chi sutga kelib, sut kelishni boshlaydi bola uchun, bola so'rishni ham to'la boshlaydi. Ona qachon qaysi paytda sut kamligi bo'lishi mumkin? Agar u ruhiy tomondan ozgina biror narsaga agar asabiylashsa, biror nima bo'lsa, bu albatta ta'sir qilishi mumkin. Shu ham, lekin shu ham hech biz hali uchratmadik. Agar to'g'ri, agar farzand ona sutini so'rsa, hech qachon onada kam sut bo'lmaydi. Onada sut yetarlicha. Lekin shifokorlarning o'zlari aytishadi-ku, ayniqsa mana pediatrga olib chiqqanda yoki o'sha ginekologga chiqqanda, o'sha emizikli onaning ruhiy holati juda bir zo'r qishga yo'liqqani uchun ham suti qochib ketgan degan gaplarni eshitamiz. Bu qanchalik to'g'ri? Bo'lib turishi mumkin, lekin bu ham o'tib ketadigan narsa. Bizlar harakat onada sutning kam bo'lishi nima bilan bog'liq? Bu to'g'ri ovqatlanmaslik. Emizdiradigan ona 2 litr kamida kuniga suyuqlik ichishi shart. Ona agar yaxshi ovqatlansa, vaqtida ovqatlansa, o'sha paytda albatta farzand uchun sut yetarlicha bo'lishi shart deb o'ylayman. Nimaga deganda, o'zi sutni o'zi qarang, tabiat shunaqa yaratganki, ona sutida shuncha mikroelement, shuncha oqsil, shuncha uglevod, shuncha yog'lar bor. Bu farzand uchun kerakli hamma narsa o'sishi, to'g'ri o'sishi uchun me'yorida bor. Mana misol qilib aytishim mumkin, agar temir preparati ona sutida 70% hazm bo'lsa, sigir sutida 30% hazm bo'ladi. Mana bu sun'iy ovqatlarda bo'lsa, agar 10%gina hazm bo'lishi mumkin. Bu demoqchimanki, shunchalik ona suti farzand uchun kerakli narsa hisoblanadi. Demak, aytmoqchisizki, tibbiyot xodimi sifatida suti kam ayollarning bu ruhiy holati bilan bog'liqligini siz inkor etasiz, to'g'rimi? Inkor etamiz. Bizlar inkor etamiz. Bizlarda kam uchraydi. Bizlar faqat bitta narsa bo'lishi mumkin. Prosta bizlar endi chala bolachalar bilan ishlaganimiz uchun agar
bola emmaydi chala tug'ilgan bolacha o'sha paytda onani suti qochib ketishi mumkin. Shunaqa holatlar bo'lgan. Nimaga deganda, endi chala tug'ilgan bolachalar 1 kilo 800 bo'lguncha ularda hali so'rish refleksi yo'q, hali ular zond orqali ovqat beramiz, baribir o'sha paytda bo'lishi mumkin. Lekin sog'lom tug'ilgan farzand ona suti yetarlicha bo'ladi. Ona sutidagi eng farzandga yaqin hazm tomonidan, davo tomonidan, shifo tomonidan yaqin narsa yo'q. O'zimiz ham ona sutini boqib emib katta bo'lganmiz, farzandlarimizni ona suti bilan boqdik, nevaralarimiz ham shunday o'sishyapti. Endi agar kelinchak onalikka tayyor bo'lsa, suti ham vaqtida keladi. Shu 3 kun muddat bolaga Alloh tomonidan chidam beradi, bola hayotga ko'nikadi. Ona sutini sog'lom emishi uchun oilalarda o'sha kelinlarimizga ham onalikka tayyorlashimiz kerak. O'sha tvoroglar, sutli mahsulotlar berishimiz kerak va kayfiyati chiroyli, yaxshi bo'lib yurishi kerak. Onalik eng katta baxt ekanini qizlarimiz, kelinlarimiz tushunib, farzandlar dunyoga kelgandan keyin mehr bilan farzandini emizsa, vaqti kelib bola endi sutdan ajratadigan vaqtda ham ba'zi paytda sutlari kamaymaydi, chunki mehr bilan boqadi. Sun'iy sutlar oziqlanish bolaning tarbiyasiga ta'sir qiladimi? Sun'iy sut iste'mol qilgan bola tarbiyasi qanday bo'ladi? Agar biz ha, haqiqatda ta'sir qiladi deydigan bo'lsak, ayrim onalarimizni ranjitib qo'ymaymizmi? Kasallikka tez-tez chalinadigan bo'lishi bu rost. Rostdan ham nimaga deganda ona sutida kasallikka qarshi immunitet bo'ladi. Undan tashqari ona suti vitaminlar, vitaminlarga boy. Undan tashqari ona suti har xil infeksiyalardan saqlaydi. Baribir sun'iy ovqat berganda butilka, u yerda infeksiya, uni qaynatish kerak, uni baribir nimasi bor. Ona suti bilan boqilgan farzand bu to'g'rimi-to'g'ri kontakt hisoblanadi. Demak, infeksiyani oldini oladi. Shuning uchun sun'iy boqilgan farzand ko'proq kasallikka chalinadigan gap deyish to'g'ri bo'lsa kerak ko'p. Ma'naviy tomonlari qanday? Endi ona sutini emib katta bo'lgan bola mehribon, mehnatsevar, fidoyi, mehnatkash bo'ladimi? Deylik, siz faqat mehribonni aytdingiz, men uni yoniga yana bir ikkita fazilatlarni ataylab qo'shdimda. Mehribonlik, fazil, xushmuomilalik, fidoilik, mehnatkashlik, vatanparvarlik bular tug'ma fazilat emas. Bular orttirilgan fazilat. Hayot davomida orttirilgan, tarbiyalangan yo tarbiyalanmagan fazilat. Tarbiyalansa bolamizda mana shu xislatlar bo'ladi. Tarbiyalanmasa bu xislatlar bo'lmaydi. Demak, biz onalarimiz bolalarini ko'krak suti bilan emizayotganda juda shirin orzular qilishadi-da. Bolam mana shunday mehribon bo'lsa, yaxshi farzand bo'lsa, ertaga el yurtni oldida yuzimizni yorug' qilsa deb niyatlar qilishadi. Demak, bolani ona emizayotganda uni boqayotgan bo'ladi. Demak, emizib bo'lgandan keyin uning tarbiyasi bilan ham shug'ullanish kerak. Ya'ni ma'naviy emizish ham kerak. Faqat sutni emizish emas, ma'naviy emizishni ham amalga oshirsak, uning jismoniy salomatligi bilan ma'naviy salomatligi birga qo'shiladi. Avloniy bobomiz aytgandilar, tug'ib tashlov bilan bo'lmas bola, bo'lgay balo sizga vujudiy tarbiyat topsa bo'lur ul rahnamo sizga degandilar. Bolasini sun'iy ovqatlantiradigan ayol, masalan, ataylabdan shu bolamni shu sun'iy ovqatlantiray deb niyat qilmaydi-ku. Bu ehtimol ekologiya bilan bog'liqdir. Bu ehtimol o'sha onaning o'zining fiziologik jismi tayyormasdir. Marhamat. Shunaqa holat bo'lgan, misol uchun aynan tug'ruqdan keyin gepatit kasalli bilan kasallangan ona. Nima qilish kerak? Albatta uni onadan bolani izolyatsiya qiladi, ya'ni chetlashtirib bolani katta qiladi. Lekin o'sha bola onasiga shunaqa mehribon. Nega? Aynan o'sha 2-3 oy davomida ona bilan muloqot bo'lmagan, ona to' davolanib, shifo topib
sog'lom hayotga qaytguncha. Bu yerda bilasizmi nima bor? Ona o'sha sun'iy oziqlantirayotgan paytda ham mehr beradi. Chopib borib, voy bolam qorning ochib ketibdi da sani. Hozir men sana ovqatingni tayyorlab beraman deb, ovqatini tayyorlab, olib kelib, berib, o'sha bolasiga baribir mehr ko'rsatadi. Bu noilojlikdan. Chunki har xil vaziyat bo'ladi, oilada har xil stress holatlari, har xil informatsiya, ya'ni xabarlar bo'ladi. Kimdir noxush xabarni olib keladi. Ana shu paytda onani sutini qochgan paytlarini ko'rganmiz yoki o'zi salomatligida muammosi bilan suti kamayib ketgan holatlarda bu noilojlikdan o'sha sun'iy ovqatlanishga o'tkaziladi. Yana bitta shu yerda bitta achinarli narsani aytaman-da, Nilufar, bu balkim aytishim ham joizam deb hisoblayman. Pampers masalasi. Bu hozir juda katta muammolarni olib kelyapti. Aynan pampersda katta bo'lgan bolalarni ba'zi reflekslari yaxshi ishlamaydi. Aynan maktabga chiqayotgan paytda ko'ryapmiz shu narsalarni. Bola o'zidagi axborotni onasiga yetkazib bera olmayapti. Aynan pampersda katta bo'lgan bolalar. Va pampersda doim o'sha xul ertalab pampersga tiqib qo'yadi, kechgacha shu pampersda yuradi. Nam tortib bola. Bu bolani eng nozik, bu qiz bola bo'ladimi, o'g'il bola bo'ladimi, ertaga bu ona bo'ladi, ertaga bu ota bo'ladi. Biz nima qilayotganligimizni mana shu yerda bunday ko'zimizni kattaroq ochib qarashimiz kerak. Pampersni tobobolarimiz pampersiz katta qilgan, bir joyda bir bolani bir nimasini hidi chiqmagan hech qachon. Pampers bolani dangasalikka olib kelyapti. O'zidagi o'sha nima deydi, hojatga chiqish ehtiyojini bola gapira olmasa, biz qanday qilib bu boladan psixik sog'lom bolani yaratamiz? Tasavvur qiling, bolani pampersiz o'zini ehtiyojlarini ayta olishga o'rgatishimiz kerak. Rahmat. Yana bir narsani mana os tibbiyot xodimlari ishtirokida so'ramoqchi edim. Bir necha yil bo'ldi, beshikni inkor etishyapti tibbiyot xodimlari. Nima uchun? Bolani o'sha tug'ilganidan keyin dastlab o'sha beshikka belash marosimi ham bordi. Lekin bola ruhiy zo'riqadi, xohlamaydi degan bir yupanchilar bilanmi bilmayman, taskinlar bilanmi bolani beshikka belashadi, lekin tibbiyot xodimlari beshikni inkor etishyapti. Beshikning zararli tomonlari nimada tibbiy nuqtai nazardan? Beshikni zararli tomonlari shu yerdagi sindrom внезапной смерти degan narsa. To'satdan o'lim holati. O'lim holati. Bu ko'pincha beshikda yotgan bolachalarda uchraydi. Juda ham ko'p. Bu isbotlangan narsa. Buni sababi nima deb agar so'rasangiz, qarang. Beshikda yotgan bola qo'l oyoqlari qattiq nima qilingan. Ularda nerv sistemasi hali yaxshi rivojlanmagani uchun qusish sindromi bor. Agar bola beshikda uxlab qolib qussa, hammasi o'pkaga ketadi, aspiratsiya bo'ladi. Aspiratsiya demak, o'pkaga sut ketib, birdaniga qalqib qolishi mumkin, bolacha o'lib qolib, o'lim kuzatiladi. Juda ham ko'p uchraydi bunaqa holat. Keyin ikkinchi tarafi, mana bu ko'krak sohasi qo'l sohasidan pastda bo'lmasligi kerak. Bizlar beshikda boylaganda qattiq boylaymizda, nafasni boylanadi. Nafas olishga qiynaladi. Shunaqalar bor, qattiq tortib bog'laydi, demak bola nafas ola olmaydi. Kerakli nafas yetmaydi, o'sha paytda ham bola bo'lmay qolishi mumkin. Keyin uchinchi tomoni shundaki, bu ko'pincha nevropatologlar aytishadi, bolada qancha ko'p harakat bo'lsa, shuncha ko'p nerv impulslari miyaga borib yetadi, bola shuncha rivojlanishi tezroq bo'ladi. Agar bu nima qilin, nima belangan bolaga qaraganda, shu jihatdan bizlar ko'pincha qarshi chiqamiz. Faqat bu farzandlar uchun bu ilmiy isbotlangan narsa. Albatta, agar ona qaynana, agar rostdan ham qarshilik, agar ular kafolat bersalar, farzandiga hech qanaqa belinchakni zarari yo'q desalar, bizlar nima qila olmaymiz albatta. Mana shu joyda kelin, bolamning xavfsizligi uchun shuni beshikka belashingizni xohlamayman desa, qaynonalar shu fikrni inobatga olish kerakmi, yo'qmi?
texnikasini, agar texnologiyasi deymiz, o'sha qo'lni qanaqa qilib o'riydi, oyog'ini qanaqa qilib o'riydi, qayerdan bog'lash kerak, qanday bog'lash kerak? Beshikka shunaqa bog'lashadiki, bola qo'lini tortib oladigan yumshoq bo'lish kerak. Beshikka beladimi bolani? Ona xabar olib turish kerakmi? Xabardor bo'lib turish kerakki, beshikka beladim bo'ldi, bir 10 soat uxlaydi degani emas-ku. Beshikka belaganingizda borib, mundoq ustidagi o'sha to'r pardasini ochib bitta qarab qo'yasiz. Bolangiz yaxshi uxlayaptimi, yo'qmi? Ko'rib turishingiz kerak, qarab turishingiz kerak. Beshikka belab, ko'pincha o'sha beshikka belashimizda, beshikka belagan paytimizda bo'ldi. Men beshikka beladim, bolam 3 soat indamay uxlaydi degan befarqlik natijasida paydo bo'lgan bo'ladi. Yo'q, keyin ko'pincha beshikka belash jarayonida bolalar chiranadi, xohlamaydi, yig'laydi. Mana shu bolada nevroz xastaligini, kasalligini keltirib chiqaradi deyshadi. Ehtimol bu ham o'sha tibbiy nuqtai nazardan asos langandir. Endi qarang, shu beshikni foydali tomonlariki, mana shunaqa narsalarni ham ko'rganmiz. Beshikka belamayotgan bolani oyog'ini tekis qo'yish kerak. Shunda bir oyog'i kaltalari ham shu paytda bilingan. O'sha qariyalarimiz oyog'ini tekislab turib, oyog'iga orqasi urib, to'g'rimi yo'qmi tekshirishadi. Lekin o'sha beshikni belashi o'zini qonun qoidasi deganlardek, beshikni yastiqchasini bir odamlar ko'rpachani tagiga qo'yadi. Ko'rpacha tekis bo'lgandan keyin o'sha bolani boshi tep-tekis bo'lib chiqadi. O'shani yastiqni ustidan qo'ygandan keyin men o'zim ham ko'p ahamiyat beraman shu narsalarga. Qayoq tomonga boshi ezilsa, o'sha tomonni ko'tarib, bolani dum-dumola boshini qilardik. Bolani sog'lom bo'lish qanaqa? U har qatta yotmaydi. Bola beshikka o'rgangandan keyin tegi quruq bo'ladi. Pampers ham kam ishlatamiz o'shanda. Chillali chaqalog'i bor oilalarda doim ham emizikli ayolga to'g'ri maslahat beradigan katta yoshdagi insonlar bo'lmasligi mumkin-da. Mana shu chilla davridan emizikli ona eson-omon, ona va bola eson-omon chiqib olishi uchun qanday tavsiyalar bergan bo'lardingiz? Ona va bolani chilla davridan chiqib olish uchun ilmiy jihatdan aytaman, endi shifokorlar tili bilan. Uyga ruxsat berilgandan keyin, tug'ruqxonadan keyin 10-chi kuni tug'ruqdan keyingi 10-chi kuni ayollarga aytiladi. Maslahatxonangizga, poliklinikangizga chiqing. Albatta, uchotda, hisobda turing. Va chillangiz chiqquncha siz o'zingizga patronaj xizmati deydi, chaqirib turing. Patronaj xizmati kimdan iborat bo'ladi? Tibbiy xodim, shifokori, hamshirasi ayolga qaraydigan va bolaga qaraydigan hamshira. Bu hamshiralar o'sha 10 kundan keyin ayol kishi chiqqandan keyin poliklinikasiga. Ular xabar olib turishadi. Ba'zida telefon qilib, ba'zida uylariga kelib xabar olib turishadi. Xabar olib turishganda ular nimani hisobga olishadi? Bolani vazn yig'ishini, bolani o'sish jarayonini, tana haroratini, terisini, hazm qilish a'zolarini ayolda nimani hisobga olishadi? Ayolni tug'ruq, tabiiy tug'ruq yo'llarini, holatini, o'ziga kelish holatini, tibbiy oqmalar holatini, tabiatini, ayolni ruhiy holatini. Chunki tug'ruqdan keyingi depressiya degan bizda bir tashxis bor. Ayolda bu o'sha gormon o'zgarishi hisobiga prolaktin va estrogen gormonini disbalans deydi. Holati yuzaga kelishi hisobiga ayolda depressiya jarayoni yuzaga keladi. O'z-o'zidan yig'loqlik, ishtahasizlik, hamma narsani o'ziga yaqin olishi, jizzakilik holatlari. Bu tibbiyot tomonidan isbotlangan holatlar. O'sha holatlardan ayol yengil o'tib ketishi uchun bu patronaj xizmati yo'lga qo'yilgan bo'ladi. Ular nima qilishadi? Suhbat o'tkazishadi. Bu holat o'tkinchi vaziyat ekanligini tushuntirishadi va boladagi o'tkazgan o'sha fiziologik holatlarni baholab berishadi. Tug'ish jarayoni fiziologik holat hisoblanadi. Bu narsaga kasallik sifatida qarash kerak emas. Ayollarimiz ham, tug'ayotgan onalarimiz ham, qaynota qaynonalarimiz ham, ayollarni onalari ham. Chunki bu holat Xudo tomonidan berilgan vaziyat, bu holat o'z vaqti bilan, chilla davrini o'tishi bilan o'tib ketadigan holat. O'shaning uchun bor, to'g'ri aytyapmiz, patologik jarayonlar bo'ladi. Qanaqadir alohida dori-darmon talab qiladigan, muolaja talab qiladigan holatlar bo'ladi. Lekin fiziologik tug'ruq jarayoni kasallik emas. Bunga tug'ruq deb tashxis qo'yishimiz kerak emas. Demak, chaqaloq tug'ilgandan birinchi tavsiya beradigan inson bu shifokor pediatr va shifokor hamshira hisoblanadi.
ular roddomda o'sha tug'ruqxonada bolaga qanaqa emizish, qanaqa qarash, gigiyena, qachon cho'miltirish, tana harorati qancha bo'lishi, buni hammasini tushuntirib beradigan odam menimcha shifokor neonatolog bo'ladi. Agar ona shu hamma farzandiga kerakli bo'lgan ehtiyojlarini bilib olsa, agar uyga chiqqandan keyin farzandni boqishga qiynalmasa kerak. Keyin uyga chiqqandan keyin albatta qaynona, qaynonalarni ham roli juda katta deb o'ylayman. Nimaga deganda, ular baribir farzand katta qilishgan, bilishadi qanaqa qarashni, qachon cho'miltirishni, suv haroratini 36-37 gradusda. Bolani harorati 37.5gacha bo'lishi normal fiziologik holat hisoblanadi. 37 bizlarga ko'pincha kelishadi, bolam issig'i chiqyapti, 37.4, 37.5 bu nima emas, bu tana harorat, bu normal fiziologik holat hisoblanadi. Olimlar bola tarbiyasini davrlarga bo'lib o'rganishgan va buning uchun muhim tavsiyalarni berishgan. Chaqaloq tug'ilganidan 3 yoshga to'lgunga qadar qilinadigan emlashlar. Ularning muhim jihatlari: tibbiy ko'rik, chaqaloqning hayotida pediatrning ishtiroki haqida bilmoqchimisiz? Demak, ko'rsatuvlarimizni kuzatib boring. Bu keyingi ko'rsatuvimiz uchun bir mavzu. Hozircha esa xayr, salomat bo'ling.